Yo, barchangizga bo'lasizlar, man El Joner bolalar. Bugun video sizlar bilan maza qilib Minecraftda Lava Rising kartasida o'ynaymiz. Lava Rising bu nima desanglar, bolalar, типа anaqa bo'ladi. Vaqt beriladi bizga, mana 5 minut, 2 minut, 10 minut, 13 minut, mana yozib qo'ygan. Mana bizada bolalar bor, endi salomlashib olaylik, Denzo. Yo, WhatsApp, negerlar, qalaysiz, yaxshimi, tinchmi? Mana Denzo, nima o'zbek salomlash. Sizlar bola, sizlar bilan Bek. Balandroq gapir. Xo'p, bolalar, mana vaqti bor 13 minut, 10 minut, 5 minut, 2 minut. Jim tur, video olyapman man. Mana bitta katta kichik kartasi va start map turibdi. Bolalar, bu karta albatta bizning Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanal esa kommentariyada. Shu joyda pauza bo'ladi. Sababi sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lmayapsizlar. Nimaga obuna bo'lmayapsizlar? Axir kanalimizda yaxshidan yaxshi kontentlar chiqyapti. Iltimos, obunachilar, bizning kanalga obuna bo'lib qo'yinglar va biz judayam tez 1K obunachiga erishishimizga hissa qo'shgan bo'lasizlar. Endi esa videoni davom ettiramiz. Bo'ladi. Xo'p, bu bizani reklama bo'yicha administratorimiz mana Krol mirol bo'lib ketgan. Bo'lmasa biz 5 minutdan boshlaymiz. Da, man bosdim. Bola, videorolik boshlandi. Но, endi videorolik judayam qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Judayam чётко montaj qilaman videorolik albatta. Iloji boricha montaj qilib tashlayman, to'g'rimi? Bolalar, ishonasizlarmi? Men oxirida Ichib olaman deb. bilganlar biladi. Yo'q, yiqitib yuboraman. Крыса ekansiz u, bo'lmasa bizni o'ldirib tashlash kerak. Bola, bo'lmasa, bola, biza davom etsak, bo'lmasam mana bu yerda random tick speed degan narsani biza 500 qilib qo'yganmiz. Range. Bu narsa nima desanglar, mana daraxt tezroq o'sadi, короче, bizga kerak narsa, to'g'rimi, Denzo? Qoching, iltimos, to'g'ri, lekin qoching. Короче, men sizlarga vazifa beraman. Bu yoqqa kelinglar, yig'ilib olaylik. Kelinglar, tug'ilgan joyga kelinglar. Qanday biz? Kel, kel. Nima o'zbek? Odamlar gapiryapman-da. Kirmaysan. Olmos topdik. Короче, bolalar, hozir Mk o'zbek anaqa topish kerak, tosh temirlardan yig'ish kerak. Denzo iloji boricha daraxt yig'ish kerak, men ekin yig'ishim kerak. Go, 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 go. Yo'q, Denzo, siz yer yig'ing, yer. Bizaga лопатка lar, anaqa boltalar yasab ber. Да. Balandroq gapir, videoga вообще tushmaydi. Balandroq gapir. Oh, Sal kayfiyat ko'tarib keyin. Bolalar, bu yerda eng опыт i baland menman. Ana. Ishonasizlarmi? Albatta, million marta video buzilib ketgan bo'lsa, hammasida qatnashgan. Birinchi 5 minut. Bizaga bolta bilan лопатка. Да, obunachilar, vo, mana bu yerda qaranglar, shuncha ekin, pekin, sekin, pekin, chekin, mekin, chikin, chikin, ven, chikin, ven. 2 hours later. Да, videoga like bosib qo'yinglar. Albatta, Denzoni kanali bo'lsa bo'ladi. Bo'lsa albatta. Bolalar, qachonki bu bola 100 ga bo'lsa, keyin men kanal ochaman. 100 ka bo'lsa. Наоборот emasmi? Men 100 ka bugungacha men bilan videoga qatnashib obunachi yig'a olmaysizmi? Birov Ber. bilmasdi. Yo, misol uchun birgalikda lekin ko'taramiz. Denzo. Denzo beparasat. Ey, Yo, beparasatsiz, ayting, negerman dedingiz-ku. Neger degan befarasat degan. Albatta, jigarim. Короче, bola juda ham yaxshi bola bu. Juda ham чётко. Bola, bo'lmasa qaranglar, men sizlarga savol. Negerlar befarasat degan. Ko'rgansizlar, boy negerlar ham bor. Ular nima? Farosatni topib olgan. Да, albatta, bolalar, но, tema narsalarni gapirmaylik. Ha, negerlar bu yaxshi bola. Да, neger bu oppoq degan. Ha, agar obuna bo'lmasanglar, neger bo'lasiz. Да, sizlar qop-qora neger bo'lib qolasizlar. Agar obuna bo'lmasanglar bo'ldi. Xo'p, ekinlar ham ekyapmiz. 3 minutdan oshib ketibdi. Bolalar, daraxt yig'dinglarmi? Qanaqa bu? 4 minut bo'libdi. E, o'lib ketamiz, aytib qo'y. Boshqa orolga borib olish kerak tezroq. Miya ham aytyapti, sizga o'lib ketamiz tazza deb. Boshqa orolga boryapti-da, balandroq orolga borib olaylik. O ketavering, men loyman, men loy yig'yapman. Loysiz, to'g'rimi? E, bittada chiqib qolasiz yoningizga, aytib qo'y. Loylar loylar. Ana bolalar, bizning loy jamoadoshimiz. Albatta, Forex community jamoamizga qo'shilib qo'yinglar. Ссылка si kommentariyada bo'ladi. Ko'p narsani ссылка si kommentariya bo'lib ketdi. Yashamaylik ekanda. Ular agar mening muxlislarim bo'lsa, Obuna. Tele deb qo'yinglar, men xursand bo'lib qolaman. Yo'q, unaqa demanglar. Man Denzo Neger, ey, yo'q, ey. Da, Denzo Neger deb qo'yamiz bolalar. Ye 37, 38 qochish kerak. Qoch. Ay, men sizlarga 40. 44. E, lava yuradi. Teparoqqa chiqib olaman bitta bolalar. Bolalar, tentak emasmiz biz, aqlli bolamiz. Da, kelib oldik. Bu yoqqa keling, Denzo. Boring. Sondachilar bola, men Давай, bolalar. Yo'q, Mana lava boshlandi. Lava boshlandi. Hozir chiqadi lava. Qotdimi? Da, lava chiqyapti bolalar, sekin. Mana tekis tekis chiqadi. Qochdimmi? Chiqinglar tepaga. Tepaga chiqinglar, bolalar. MKV? O'lib ketsang qaytara olmayman. Tepaga chiq. O'lib ketasan, man bilan. Chiqay. Bu bolani Chiq. Bu bolani hayotdan umidi bo'lgan. Yo'q, o'lmagan, so'ngan. Qanani bola? O'ldi. Chiqinglar, to'xtang, ey, loyni sizga nima? Katta xolingiz kimidi asli? E, to'xtang, Denzo. Qurmay turing, o'sha yerga joy qurib oling. Nimaga pastga tushirib olishadi? Ha, shunaqa. Chiq tepaga. Bola, o'lib ketasan bu ketishda. Daraxtdan o'smayapti. O'lmagan. Olmaslik kerak sanday bolalar buni o'zini. Xo'p, bolalar, Bola. O'zbek menga teleport bo'ldi. Ishlashdi. Mani yiqitishim uchun nechta like? Nimaga chiqyapsan? Nimaga chiqyapsan? Biz mana shu yerda yashab olamiz. Lava kelgunigacha. Ahmoq ani bola. Yo'q, qo'y. Тупой. Daraxt eking bo'ling, rivojlanaylik biz ham. Samsung. Bo'lma. Yo, bolalar, bolalar. Kelyaptimi lava? Qarab turinglar bittanglar. Lava kelsa tamom bo'lamiz, obunachilar. Ana tentak tepada nima qilyapti? Voy, chumuk. Nima qilib aytaymi? Nima qildingiz? Ko'p yashab daraxtni qo'yib, keyin tosh qo'yib Obunachilar chang ko'tarib tashladimi? Chang ko'tarib tashladimi? Lava kelmayapti. Yo'q. Yo'q, 8 ga qo'ydim. Ketdim. Bolalar, o'zbek vafot etdi. Endi uni biza Game Mode Spectatorga o'tkazib, O'zbekni hop, tepa O'zbek Ro'mayko qilamiz. Bo'ldi, u bizani endi kuzata oladi. Ruhing tualetda bo'lsin. O'lib ketding, tentak. O'ldinglar bola, mendan ham dabdala bolalar bor. Ana, Men kim? Denzo super dabdala. Bola, Denzoni unaqa xafa qilmayin desanglar, yo'q, bu bola xafa bo'lmaydi. Bu giper xafa bo'ladi. Qoch yo'qol. Xo'p, bola, lava qimillamayapti cho'ti. Yiqilib ketdi. Daraxt o'z yiqilib. To'rttalik daraxt. Yangi narsa bo'ldi, men Minecraftni Ko'rgan. Voy, kelyapti lava, ey. Tursunxon. Hali ancha bor. E, bitta-bittadan chiqyapti soniyasiga. E, yaqinlashsa, e. Men hozir uchib ketaman. Tepaga ishonmaysizmi? Men 4 стак loyim bor. Basharingizga loy bilan chiqaman. Sizga ishonganimda уже o'lib ketgan bo'lardim, jigarim. Ay, sizga поддержка. E, loyni ishlatmang, jigarim. Daraxt nimaga ekyapmiz biz? Tentakmisiz? Va menda loy o'shancha. E, keldi lava lekin. Yo, kelmadi hali. E, kelgunigacha rivojlanib olaylik. Vrach, tfu. Boring, tilingizni almashtirib keling. Ana, tilimni savdoga sotdim. Savdoni tilimga sotdim. Denzoni bitta uray. Yo'q. Jigarim, urmang lekin, urmang lekin. Urmang. Ha, shunaqa bo'ladi. Urma meni, yozib yuboraman. Ketdi, bo'pti, Denzo, sog' bo'ling. Denzo keldi. Xayr. O'sha ko'rdinglarmi, bola meni tashlab ketdi. Hamma narsa men qilgan. Men tepada turibman, daraxt tepasida. Roziman. Hali ancha. Yo, o'sha payti bizada daraxt ishlamay qolsa yo kreativni qolib ketsak. Yo, biz yanada tepaga chiqib olmaymiz. To'g'rimi, Denzo? Nechtali blok qilgansiz? Nechigacha? 128. Aytam-ku. Bir 500 ta 1000 ta qilmaysizmi? E, Denzo, menga aql o'rgatma. Uka, joy demayman-ku sizni. Bo'ldi, mana shu yerda yashaymiz. Yashayvering. Siz pastsiz, men tepaman. Sen yiqilib ketsam o'lasan. Bo'lmayman, siz o'lasiz. Men urib Bolalar, menda chunk juda ham fitflyonta bo'lgani uchun fitflyonta effekt bo'lib ketdi. Bo'ldi. Нормально hozir ko'rinadi bolalar. Bola, video uchun g'oya bersanglar, bitta shu kimnidir bir omadli bolani Sizlar g'oyasini olib kuzatib boraman. E, lava hali eski uyimizga ham kelmabdi, jigarim. Balki uy qura olamiz, a? Bu g'oya. Tentakmisiz? Har uyim ikkinchi uyim deb ketmaymiz-ku. Yo'qolayman daraxtimku. Nima haqqingiz bor? Loydan uyim sen. Nima haqqingiz Sizda tushunchalar bor? Necha? Kelmayaptimi? Menga Yemayapti, sekin. Shunday. Birinchi uyga ham Shunday, hamma daraxt tashlab qo'y. Jigarim, menga hamma daraxt tashladi. Endi buni chopib ketamiz. Men bu yerda yashab qolaman, bo'ldi. Bo'ldi, Denzo shu yerda yashab qoladi. Albatta, bolalar, kim yutadi? Bo'ldi, meni Xo'p, kim bizni yutadi? kim yutadi Men misol uchun? yutishim 100%. Biz juda bitta ursa uchib ketadi, tushunasizmi? Hushim qattiq. O, Denzo uroq. Uy quryapti bolalar. Eng muhimi, daraxtdan quryaptilar. Daraxt lavada yonmaydi bolalar. Da, bu bedrock lavada yonadi, bu yonmaydi. E, tentakmisiz? A, bu anaqa, bu. Tualet quryapti, 5000 so'm kirish. Ehe, qanaqa 5000 so'm? Ha. Hozir biz 20 nechinchi asrda yuribmiz, 26-mi? 26-asr. Crunch. 2500-yilmi hozir? Что-то anu ko'rinmayapti lava menga, bolalar. Mana братишка ko'rinyapti, qolkachkaga. Hop, bilaman. Bo'ldi, men bu yerda yashab qolaman, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat uy uchun. Endi tur yo'qol. Lava chiqyaptimi o'zi? Meni uyimdan haydayapsiz, men hozir haydab yuboraman. Hozir Chankov ko'rinyapti, asta sekin bolalar, lava ana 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 ana. To'rt Chankovni ko'rinyapti degani уже tamom sizlar, bachalar. Bo'la, bugun Bo'ldi. bundan keyingi videorolikda 2000 ta ham yashab ko'ramiz, a? 200 ko'tarib. 2 minutda men nima, o'sha anaqa bo'lib ketadi. Uyimni buzyapti bu bola. Nima, men ikki blokda yashayman. Vau. Bo'ldi, Denzo. Jigarim, bo'pti, xayr. Bas, сундук imga aqal biron bari tashlab keting, ishlamam yo'q menda. Yo'q. Bo'ladi. Har 11 12. Топор im ham yo'q. Bo'ldi, bolalar, Denzoni o'liga yaqin, o'ligiga tiriga yaqin. Men hali shunday o'ylagandim. Do'stim, do'stim. Turqingizga hurmat. Do'stim, bir kunimda o'sha ishni qilib ketdi. Do'stim maslasi. Ichi komfortku deydi mana uyingizni. E, boring, ketdi. Kimdi? Bolalar, bizning jigarimiz vafot etdi. Eski uyni. Tepa, Denzo, kabi. Bo'ldi. Sizlar meni kuzatinglar va men mardonlarcha tirik qolaman. Yo'q, bola, bu g'irrom bo'ldi. Kommentga yozib ketinglar, bu g'irrom bo'ldi. Meni yiqitdi ham, ko'rdinglar. Men yiqitganimni profilni tashlab bering, skrinshot qilib. Ey, tagimni buzding-ku. Mana. Bolalar, aynan videoni o'sha joyini qirqib tashlaymi? Va buzganni qirqib tashlaymizda, Minecraft bug bo'ldi deymiz. Yo'q, siz meni nimani, meni o'ldirdingiz, siz meni umrimga zomin bo'ldingiz. Bolalar, Bedwars parkur qilib ko'raymi, bolalar? Bo'ldi. Eski uyni. O'zini o'xshaydi. O'g'illar. Eski uyim, do'stim, jigarim, eski uyim. Sizni uyingizga ketyapti yonib. Yo'q, yetmaydi-da, unaqa narsalarni tayyorlamasligim kerak-ku, tentak. Ye, toza havo. Tanga davo, Siz buzdingizmi? Denzoga vafo. Yo-mayo bolalar, biza bu yerda Denzo nohaqoni ye, ye. Ana shuni qilgandi. Ana shu men o'ldimi? Bolalar, bo'lmasam biza haqqoniy o'ldik, Denzo ham haqqoniy o'ldi. Albatta bolalar, bugungi video shu joyda tugaydi. Biza yopila olmadik, tutardik. 40 11 minut 40 sekund bolalar. Biza rekordimiz shu bo'ldi. Kim bundan oshira olsa, albatta kommentariy yozib qo'ysin. Va biza 2 minutlikni keyingi videoda o'ynaymiz. Stop. Bola, stop. Bu hozir nechi sekund edi? 44 minut dedimi? 44 1 11 10 minut 11 minut 44 sekund. Yo'q, bu xato eshitdim. Men xato eshitdim. Bir necha minutdir dedi bolalar. Bu gap uchun sizlar like bosinglar. Ana, to'poy emasmi deb qo'ydim. Bolalar, bo'lmasam biza mana shu joyda videoroligi tugatamiz. Bolalar, videoroligimizda endi bundan buyog'iga yangi an'ana bor, ya'ni Denzo. Shu an'anaga albatta muvofiq har doim qolamiz. Denzo xayrlashib qo'ydi. Xayr bolalar, yaxshi dam olinglar deydigan bola yo'q-da. Yo'q-da, endi unga ban berishdi. Ha, bola. Cringe video tugasa ham mana bular o'zaverar ekan. Ichiga yozaman. Salom deb. Короче, shu video albatta 50 tadan oshiq like yig'sa, keyin video chiqadi. 50 ta like bo'lmasa chiqmaydi bolalar, 50 ta like. 50 ta нормально, ya, Denzo? Bola, 100 ta like bo'lsa men kommentariy qilaman, kimdadir komment yo'qsa men o'shanga salom deb yozaman. Bu Da. narsa, bu hayotda bo'lgan narsa. Bo'pti bolalar.